Assalomu alaykum aziz vatandoshlar. Hozirgi brifingda Surxondaryo viloyat ma'muriy sudlari tomonidan fuqarolar va tadbirkorlik subyektlarining huquq va qonuniy manfaatlarini odil sudlar yo'li bilan samarali himoya qilinishiga oid amalga oshirilayotgan ishlar yuzasidan ma'lumotlar beriladi. Barchamizga ma'lumki, mamlakatimizda inson qadrini yuksaltirish va erkin fuqarolik jamiyatini barpo etish oliy maqsad qilib olingan. Buning uchun 2017-2021 yillarda davlat va jamiyat hayotining barcha sohalarida tubdan isloh etishga qaratilgan bir qancha ishlar amalga oshirildi. 2017-2021 yillarda mamlakatimizni rivojlantirishning 5 ta ustuvor yo'nalishi bo'yicha harakatlar strategiyasi ishlab chiqildi va hayotga tatbiq etildi. Mazkur harakatlar strategiyasi doirasida o'tgan davr mobaynida davlat va jamiyat hayotining barcha sohalarini tubdan isloh qilishga qaratilgan natijada inson huquqlarini ta'minlash maqsadida avvalo davlat organlarining hisobdorligi va ochiqligi kuchaytirildi. Shuningdek, ommaviy axborot vositalarining roli oshirildi, aholi va jamoat birlashmalarining siyosiy faolligi kuchaydi, tadbirkorlik qo'llab-quvvatlandi, xususiy mulk daxlsizligi kafolatlandi. So'nggi 5 yillikda amalga oshirilgan islohotlar mamlakatimizda yangi O'zbekistonni barpo etish uchun zarur bo'lgan barcha siyosiy, huquqiy, ijtimoiy, madaniy va ilmiy ma'rifiy asoslar yaratildi. Fuqarolar va tadbirkorlarning huquqlari va qonuniy manfaatlarini ta'minlash, fuqarolik jamiyatini shakllantirishga qaratilgan islohotlarni davom ettirish kabi ezgu maqsadlar mamlakatimizda harakatlar strategiyasidan taraqqiyotlar strategiyasi sari tamoyilini ishlab chiqilishiga bosh asos bo'lib, mezon bo'lib xizmat qildi. Davlat rahbari tomonidan 2022 yil 28 yanvarda 2022-2026 yillarga mo'ljallangan Yangi O'zbekistonning taraqqiyot strategiyasi to'g'risidagi farmoni qabul qilindi. Mamlakatimizda adolat va qonun ustuvorligi tamoyillarini taraqqiyotning eng asosiy va zarur shartiga aylantirish, Yangi O'zbekistonning taraqqiyot strategiyasining 7 ta ustuvor yo'nalishining 2-chi ustuvor yo'nalishi hisoblanadi. Ushbu yo'nalishda mamlakatimizda odil sudlovni amalga oshirish borasida olib borilayotgan islohotlarni yangi bosqichga olib chiqish, demokratik tamoyillarga asoslangan holda inson qadriga bo'lgan e'tiborni kuchaytirish, fuqarolar va tadbirkorlik subyektlarining huquq va erkinliklarini samarali himoya qilish tadbirlarini amalga oshirish kabilar qamrab oladi. Shu sababli taraqqiyot strategiyasida adolat va qonun ustuvorligini ta'minlash yuzasidan bir qator vazifalar belgilangan. Jumladan, ijtimoiy himoyaga muhtoj fuqarolarga sudlarda, shuningdek, ma'muriy ishlar bo'yicha davlat hisobidan bepul yuridik yordam ko'rsatish tartibini joriy etish nazarda tutilgan. Shuningdek, davlat organining qarori, harakati, harakatsizligi noqonuniy emasligini ma'muriy sudda isbotlash majburiyatini uni qabul qilgan mansabdor shaxsning o'ziga yuklanadigan bo'ladi. 2022 yilning 29 yanvarida qabul qilingan davlat organlari bilan munosabatlarda fuqarolar va tadbirkorlik subyektlari huquqlarini samarali himoya etilishini ta'minlash hamda aholining sudlarga bo'lgan ishonchini yanada oshirish chora-tadbirlari to'g'risida prezident qarori ma'muriy sudlar sohasida amalga oshirilayotgan islohotlarning izchil davomi hisoblanadi. Ushbu qaror bilan ma'muriy sud ishlarini sudning faol ishtiroki tamoyili asosida ko'rish. Buning uchun ma'muriy sudlarga ishning haqiqiy holatlarini aniqlash uchun o'z tashabbusi bilan dalillar yig'ish majburiyatini yuklash. Huquqi buzilgan fuqaro yoki tadbirkorlik subyektlariga dalillarni yig'ishda faqat o'z imkoniyati doirasida ishtirok etishga sharoit yaratib berishi nazarda tutilgan. Shuningdek, qonun bilan qo'riqlanadigan huquq va manfaatlari buzilgan fuqaro va tadbirkorlik subyektiga ommaviy huquqiy munosabatlardan kelib chiqadigan nizo bilan birga unga sababiy bog'lanishda bo'lgan zararni undirish talabini ham ma'muriy sudlarga bildirish huquqini taqdim etish uchun bunday talablarni ko'rib chiqish vakolatini ma'muriy sudlarga o'tkazilishi prezident qarorida o'rin olgan. Shu bilan birga hozirga qadar ma'muriy sudlar tomonidan ma'muriy organlar fuqarolarning o'zini o'zi boshqarish organlari mansabdor shaxslarning qarorlarini haqqi emas, harakatlarini yoki harakatsizligini qonunga xilof deb topilgan taqdirda tegishli organning yoki mansabdor shaxsning zimmasiga buzilgan huquqlarni tiklash majburiyati yuklanib, hal qiluv qarori ijro etilishi uchun ma'muriy organga yoki mansabdor shaxsga yuborilgan. Biroq bu toifadagi ishlar yuzasidan sud tomonidan qabul qilingan hal qiluv qarorlari ijrosini har doim ham birdek ta'minlash imkoni bo'lmagan. Endilikda yuqorida qayd etilgan prezident qarori bilan ma'muriy sudlarning ommaviy huquqiy munosabatlardan kelib chiqadigan ishlar bo'yicha qabul qilgan hal qiluv qarorlari ma'muriy organlar va yoki mansabdor shaxslari tomonidan ijro etilmagan taqdirda
ularning mansabdor shaxslariga nisbatan sud jarimalari qo'llanishi tartibi joriy etilmoqda. Bu tartib fuqarolar va tadbirkorlik subyektlarining o'zining buzilgan huquqlarini qonuniy himoya qilish bilan birga ularning ortiqcha ovoragarchiliklariga barham beradi hamda sudlarga bo'lgan ishonchini oshiradi. Sud huquq tizimida bu kabi islohotlarning amalga oshirilishi davlat organlari faoliyatini qonuniy asosda yuritilishiga, fuqaro va tadbirkorlik subyektlarining huquqlari va manfaatlarining samarali himoya etilishiga xizmat qiladi. Surxondaryo viloyat ma'muriy sudlari tomonidan mazkur qaror asosida viloyat ma'muriy sudi faoliyati va jamiyatda qonunlikni ta'minlashdagi roli, ma'muriy ishlarni ko'rib chiqish bo'yicha sud amaliyoti bilan tanishtirish maqsadida sudyalar televideniye va radioda, gazeta va jurnallarda, veb-saytlarda chiqishlar qilindi. Shuningdek, mahallalarda turli davlat organlari va tashkilotlarida, o'quv muassasalarida fuqarolar hamda tadbirkorlik subyektlari vakillari bilan uchrashuvlar, davra suhbatlari, seminarlar tashkil etildi. Viloyat ma'muriy sudlarining faoliyatiga doir ma'ruzalar qilindi. Surxondaryo viloyat ma'muriy sudi tomonidan adil sudlovni amalga oshirish, fuqarolar va tadbirkorlik subyektlarining huquqlari va qonuniy manfaatlarini himoya etilishi borasida ommaviy huquqiy munosabatlardan kelib chiqqan nizolar bilan bog'liq bir qator ishlar amalga oshirilmoqda. Jumladan, ma'muriy sudlarga 2022 yilning 1 yarmida ommaviy munosabatlardan kelib chiqqan nizolar bilan bog'liq 403 ta ariza va shikoyatlar kelib tushgan bo'lib, shundan 301 ta ma'muriy ishlar ko'rib chiqilgan. 51 ta ma'muriy ish bo'yicha berilgan arizalar sudga taalluqli bo'lmaganligi sababli, yana xuddi shu 51 ta ariza esa kamchiliklari bo'lganligi sababli qaytarilgan. Shuningdek, mana shu ko'rilgan ishlardan 88 tasi yoki 29.2% sudlar tomonidan qanoatlantirilgan. 178 tasi yoki 59.1% demak, qanoatlantirishdan rad etilgan. Shu ko'rilgan ishlarning 24 tasi yoki 8% ish yurituvidan tugatilgan, 11 tasi yoki 3.7% ko'rmasdan qoldirilgan. Ushbu ishlarning 46 tasi yoki 15.3% sayyor sud majlislarida ko'rilgan. Ushbu davrda ko'rilgan ishlar bo'yicha mansabdor shaxslar tomonidan yo'l qo'yilgan qonunbuzilishlar yuzasidan 97 ta jami ko'rilgan ishlarning 32.2%ga xususiy ajrimlar bilan munosabatlar bildirilgan. Xuddi shu davrda Surxondaryo viloyat ma'muriy sudiga 124 ta apellyatsiya shikoyatlari kelib tushgan bo'lib, shulardan 17 tasi yoki 13.7% qaytarilgan bo'lsa, 3 tasi yoki 2.4% qabul qilish rad etilgan. Apellyatsiya instansiyasida jami 104 ta ish mazmunan ko'rilgan bo'lib, ushbu ishlardan jami 5 tasi yoki 4.8% bekor qilingan, o'zgartirilgan ishlar mavjud emas. 3 ta yoki 2.9% shikoyat apellyatsiya instansiyasi ish yurituvida tugatilgan va 96 ta ishlar bo'yicha sud qarorlari o'zgarishsiz qoldirilgan. Ushbu davr mobaynida Surxondaryo viloyat ma'muriy sudlari tomonidan jami 146 marotaba ma'ruza qilingan. Davra suhbatlari, seminar va konferensiyalar shaklida huquqiy targ'ibot ishlari o'tkazilgan. Shundan ommaviy axborot vositalarida jami 111 marotaba chiqishlar qilingan. Bo'lib, radioda 16 marotaba, televideniyada 33 marotaba, gazeta va jurnallarda 39 marotaba, veb-saytlarda 23 marotaba chiqishlar qilinib, demak, fuqarolarga, tadbirkorlarga ularning huquqlari va qonuniy manfaatlari bilan bog'liq bo'lgan ularni tiklash choralarini ko'rish bilan bog'li bo'lgan holatlar yuzasidan tushuntirishlar berilgan. Surxondaryo viloyat ma'muriy sudlari tomonidan fuqarolarning va tadbirkorlarning huquqiy manfaatlarini himoya qilish borasida bundan keyin ham qonunda belgilangan barcha chora-tadbirlar ko'riladi. E'tiborlaringiz uchun rahmat.